Va nihoyat butun Xorazm ahli kutgan kun keldi. Bugundan boshlab Cobalt avtomashinalarimizni рассрочка ni ochiq deb e'lon qilamiz. Xalqimiz Cobaltni рассрочка si qachon ochiladi deb so'raydi. Bugun obunachilar, bemalol sizlarning savollaringizga javob berib o'tamiz. Chunki endi Cobaltdan рассрочка ga olish imkoniyatini yaratib berdilar. Qadrli obunachilar, 17 iyul sanasidan boshlab turib kelib рассрочка ga Cobalt avtomashinalarimizni xarid etib ketishingiz mumkin. Uni tartibi nechik bo'ladi? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Hozirgi kunda Cobalt avtomobillarimizni ikki xil turda, ya'ni Style MCM, Midnight MCM pozitsiyalarimiz bor. Bularni ikkisini ham рассрочка miz ochiq. Ya'ni Style MCM pozitsiyamizni 65% to'lagan holda рассрочка ga xarid qilib ketsalar bo'ladi. Yo'q, 65% pul yo'q desalar, 25% dan 60% gacha imtiyozli kreditdan foydalansalar bo'ladi. Ya'ni 1% dan 18% ga kredit foiz stavkalari bor. Demak, qadrli obunachilar, 65% pulim yo'q deydigan bo'lsangiz, 25% dan 50% gacha imtiyozli kredit asosida xarid etsangiz bo'ladi. Endi yana bir savol tug'iladi. Cobalt avtomashinalarimizni hozirgi kunda salonlardagi narxi necha so'm bo'lib turibdi? Style MCM'imizdagi 156 million 100 ming so'm, Midnight MCM pozitsiyamiz 165 million 200 ming so'm. Цвет ida farq etmaydi. Oqi, qorasi, hamma цвет i shu bahoda bo'ladi. Kelsalar shu kunni o'zi ishlar bitib ketami? Xudo xohlasa. Qadrli obunachilar, bu bo'yicha sizlarga to'liq ma'lumot kerak bo'ladigan bo'lsa, Xorazm Avtotexas tashrif buyursangizlar, to'liq ma'lumotlarni beradilar. Yo'q, men kelaverman desangiz, kommentariyada plyus belgisini qoldirib o'tinglar, sizlarga grafiklari tashlab beriladi. Qadrli obunachilar, manzilimiz Urganch Sanoatchilar ko'chasi. Bu tarafimiz Telecenter Taxta bozor yo'li kelaverishingizlar bo'yicha Xiva круг da o'tib, qaranglar, avvalgi Daewoo Chevrolet, hozirgi Xorazm Avtotex xizmati bo'ladi. Bu tarafda obunachilar, Obulgayi ko'piridan tushib kelaverasizlar, Sanoatchilar ko'chasidan kiraverishda obunachilar, Xorazm Avtotex deb yozilgan. Dam olish kunlarsiz sizlarga xizmat ko'rsatadi, bemalol kelaverasizlar. To'liq ma'lumot uchun telefon raqam profillarni qoldiramiz. Bu yangilikni maksimalniy hamma yaqinlarga yuborib qo'yamiz.